Hokim yordamchilariga elektroskuterlar beriladi. Assalomu alaykum. Kunning dolzarb yangiliklari bilan Elparvar News. Bugungi dasturimizdan o'rin olgan axborotlarni birin-ketin namoyish etamiz. Qashqadaryo viloyatida ijtimoiy tarmoqda tanishgan ayol bilan yaqin aloqada bo'lgani aks etgan videoni tarqatib yubormaslik uchun undan pul va qimmatbaho buyumlar talab qilgan erkak qo'lga olindi. Erkak u bilan bir marotaba yaqin munosabatda bo'lgan holatini yashirincha tasvirga olib, keyinchalik ushbu videoni ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib, uydagilarga ko'rsatish bilan qo'rqitgan. Abror videoni oshkor qilmaslik evaziga 2022 yil 7 yanvar kuni 900 AQSh dollarini talab qilib olgan bo'lsa-da, yana ushbu videoni tarqatmaslik evaziga narxi 4,5 million so'mlik Samsung Galaxy A71 rusumli telefon va 2,5 million so'mlik bir juft tilla sirg'ani berishini talab qilgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi tovlamachilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Quvasoyda hokim yordamchilariga elektroskuterlar berildi. Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorov Quvasoy shahridagi o'rganishlar jarayonida mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha hokim yordamchilari tomonidan yo'lga qo'yilgan ishlar bilan tanishdi. Shahar hokimligi tomonidan hokim yordamchilariga yaratib berilgan sharoitlar ham e'tiborni tortarli darajada. 30 ta hokim yordamchisining barchasiga alohida xona, kompyuter jamlanmasi bilan ta'minlangan har biriga dastlabki va qo'shimcha to'lovlarsiz yil davomida bo'lib to'lash sharti bilan elektroskuterlar berildi. Bizda hozircha shular, bizni kuzatishda davom eting. O'z fikringizni kommentariyada albatta yozib qoldiring. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.